Gilammi, ko'rpami, nima bu? Tuya ko'rpami, nima bu? Og'ay, Uka, tuya ko'rpa aytingmi neda bo'ladi? Bozorchilarda bo'ladi u. Podolyanlik простыня sotadi ularda. Rana Pasak gilamlar do'konida ayiq derisi bo'ladi uka shunday. Inomuna qarang, yurtdoshlar. Yaqinlar, sizlarga buni ajoyib xususiyatlarini aytib beraymi? Ava. Birinchi xususiyati, olib shunday sipalab o'tirsangiz miyangiz dam oladi. Ava. Qo'lingizda og'riq qochadi. Kallangizda og'riq qoladi. Buni ustidan turolmay qolasiz lekin sho'ri yomon. 100 ming so'm ham demayman. 100 ming ham emas. 95 ham demayman. Xo'p, Al 85 ham demayman uka. 85 ham emas. 85 ham demayman uka. Necha qo'yib berasiz, og'a? Bir like bosib anglar yaqinlar. Men o'ylagan narxlaringizdan arzon aytadigan bo'lsam, bir like bosib kommentariyada yozib berasizlar. Gap yo'q. 79 ming so'mdan qo'yib berdim uka. 79 ming so'mdan shu gilamni 79 qo'yib ming so'mdan beramizmi? qo'yib berdim mana uka. Javob. %100 javob uka. 79 ming so'mdan yurtdoshlar sizlar uchun. Barchangizga rahmat. Shunday qo'llab-quvvatlab tursizlar. Bardavom bo'lsin shunday qo'llab-quvvatlashlaringiz. Sizlar shunday qo'llab-quvvatlab tursanglar, yana jo'shaman endi uka. Gap yo'q. Xalqimiz sizlar uchun yaqinlar 10 emas, 20 dona joy namoz. Kommentariya shou uchun. Kommentariya shouga bo'ladi uka. 20 dona joy Ava, namoz. 20 dona joy namoz. Endi bu safar 2 dona gilam, 2 dona gilam. 2 dona gilam va 1 dona mashin ko'rikini palak qilaman uka. Mashin kovrik ham qo'yib Alani beramizmi? bir dona emas, 2 dona bo'lsin. Kommentariya shou uchun. Kommentariya shou uchun uka. Yurtdoshlar shu videoga like bosinglar, bosdingizmi? Kommentariy yozinglar. Qanchalik ko'p like bosib, qanchalik ko'p kommentariy yozsanglar, O'tish imkoniyati 20 dona joy namoz yurtdoshlar. 2 gilam, 2 dona gilam, 2 dona 2 dona mashin mashin ko'rik. kovrik yutib olish imkoniyati shu darajada ko'p bo'ladi. Mashinlaringiz chegolasi toza turadi yaqinlar. Start ketdi, xudo xolasa. Basamiz yaqinlar, barchangizlar ana poza gilamlar do'konida ushlab ko'rasan. Buni kelib, men hozir штрафной narxga qo'yib beraman buni. Gap Штрафной narxga qo'yaman-ku. Kelib olmagan klient o'zi shtraf bo'ladi. Iso. Men shtraf etaman. Yurtdoshlar buni qaranglar, qay darajada muloyimligini qaranglar yurtdoshlar. Albatta, ina uka razmeri bor. Xohlagancha olsin. Men do'shab bering, hazatib yotsin. Iso. Xohlasa spalnisini ustuna do'shab beraman uka. Yozda простыня пододеяльник yechvaz kerakmidi? Yotaveradi. Ukam xudo xolasa ajoyib yangilikimiz kelgan. Hali eksklyuziv, hali buni boku klient ham bermadim uka. Hali hech kim Tushdi. olmagan. Sen ko'rib turibsan buni to'lqa uka. Sen ko'rib turibsan. Yurtdoshlar gilamni zo'rini qaranglar, sizlar uchun. Yangilikning zo'ri. Uka, rang kollaboratsiyalarini alohida e'tibor berasizlar, yaqinlar. Sizlar uchun ajoyib sifatda, yuqori sifat, hamyonbop narx. Undan tashqari xonangizni, любой xonangizga hashamdor gilamni Rana Posa gilamlar do'konidan topasiz. Faqat sizlar birinchilardan like bo'lasizlar bizani bu toza gilamlarimizga. Yaqinlar, ko'rib turganlaringizdek sifati 100% qalin. Ukam, Rana Posa gilamlarni original gilami bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Кожаный. Кожаный bo'ladi. Ko'rib turgan narsang, rang kollaboratsiyasi, fosforli polisterlar ham bor. Undan tashqari ukam, eng ajoyib tarafi hali eksklyuziv bozor narx o'chmaydi. Yo'q bo'lsa bo'lib qoladi. Штрафной ham aytib beraman uka. Iso. O'zbekiston bo'ylab menda bo'lgandan keyin Rana Posa gilamlar do'konida-ku, to'g'rimi? Bunday narx faqat bizada bo'ladi uka. Necha so'mdan qo'yib 220 ming berasiz? So'mdan sotiladi shu narsa uka. 220 ming so'mdan. Ava, faqat 5 kunlik aksiyamizda Rana Posa gilamlar do'konida uka bu narsamizni 5 kunlik aksiyamizda sen obunachilaring va bizani mijozlarimizga 145 ming so'mdan qo'ydim. Ana. 145 ming so'mdan. Men, javob uka. Gilamni. Javob uka. Gapa javob. Aytdim-ku, jaqsinib ketsin, javob beraman uka. O'zim ham bir go'stingdan shu narsani, ine. Uka, oyoqimni qo'ydim. To'g'rimi? Oyoqingiz girib yotibdi, og'a. Sen endi o'zing yechib ko'rma ine uka. Yilisa qara. Bo'ladimi shunday? Iso. Mana axir Arktikada yurgan ayiqlarni ushladimda, yilinmazak o'ynab tutib oldimda, shunday deb zatdim. deb 148 ming so'm qo'ydim uka. 148 ming so'mdan shu gilamni qo'yib beramiz. Qo'yib berdim uka. Метражный. Sifati 100%, 1000% qalin. Yurtdoshlar qalinligini qaranglar. Qalinligi juda ham qalin yurtdoshlar ko'rib turibsizlar. Sizlar uchun метражный gilam 148 ming so'mdan. Uka, sen uchun нереальный zo'r beraman, sen uchun. Yine qo'limda ko'rib turganlaringiz yaqinlar. 3'e 5 13. Avang. Hali O'zbekistonda bo'lmagan trayektoriya modeli ushaman uka. Trayektoriya. Trayektoriya sifati e'tibor bersang, fosforli polister bo'ladi. Ipak bo'ladi. Undan tashqari Eron standartlari bo'yicha, Eron texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqariladi. Bu gilamimiz uka. Shu размер ni yodlaringizga qo'yinglar. Yaqinlar kelgan bir odam uchun berib beraman. Нереал narxda beraman. 200 ming, 190 ming so'm berganmiz. Hozirgi kunda Rana Pasa gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda sen obunachilaring, bizning mijozlarimiz uchun aka, alana 100 ming so'mdan berdim. 100 ming 100 so'mdan. mingga berdim ana uka. Og'a, 100 ming so'mdanmi? 100 ming so'mdan beraman. Yurtdoshlar, Javob. 100 ming so'mdan olib kelsangda bo'ladi. Faqat 3'e 5 13 yine yazıp ham qo'yibman, kelasizlar yaqinlar. 5 13 Ava. Yurtdoshlar. Endi shuni qo'ydim uka. Gel yana. Al yine şu seli rulon bamını. Geledi. Yine göt tursan-ku. Albatta. Seli rulon ba. Rana Pasa gilamlar do'koniga kelasizlar. Hali bunday narxda ololmagansizlar, endi olasizlar. Men qilib beraman shu narsani. 5 kunlik aksiya Rana Pasa gilamlar mijozlari sen obunachilaring uchun uka. 200 ming, 220, 210 ming ham sotilgan uka. Bu trayektoriya modelimizni Leonardo da Vinci ham uyine döşəşni arzu etgan. İso. Lekin sizlar döşəysizlar yaqinlar. 5 kunlik aksiyamizda munam sizlarga 100 ming so'mdan qilib beraman. 100 ming Levz ona. so'mdan? Levz javob uka. Og'a, hozir men o'yladim, кусок ni 100 ming so'mdan qo'yib berdik, shuni кусок ini. Yo'q uka, bu Rulondan axir- 100 ming so'mdan qo'yasizmi? Bu opasi bu. Balasi imberi. Endi balasi bilan opasini ayirib bo'lmaydi uka. Shu gilamni yanglab oldi. Klimber eng zo'r yurtdoshlar yine. Sak zavodni original Klimber gilami Klimberni yurtdoshlar. dim yomoni uka. Dim yomoni. Gap Naqshini alohida e'tibor berasan. Qalinlik sifati, o'zini gullari, dizaynlari neoklassika bo'ladi. Neo high-tech vazifasini o'tab beradigan обой lari zo'r tushadi. Endi qarab tur uka. Bu gilamimiz O'zbekiston bo'ylab belgilangan narxlari 220 shunday aytadi. Bizani Rana Pasa gilamlar do'konimizda chiroyli мощный скидка sini qilib beraman uka. Gap yo'q. Klimber yurtdoshlar. Eng arzoni berilgan yer ham 185 ming so'm beriladi uka. Klimberni. O'zlarimiz ham 185 berib o'tirib. Ovon. Endi qarab tur, shunday мощный скидка qilaman uka. Bu narxda bormi, kelib olib ketmasa, endi real shtraf bo'ladi. Bir olib borib jo'shadi lekin. Ayting og'a bahoni. Rana Pasa gilamlar do'konida bu gilamimiz %100 qalin ipak, götürənlərinizi кожаный, sak zavodni original 5 yulduz reytingini olgan bu gilamimiz Klimber. Klimber modeli bo'ladi. Bu gilamiz uka, sani kanaling obunachilari va bizani Rana Pasa gilamlari mijozlari uchun 5 kunlik aksiyamizda 145 ming so'mdan qo'ydim Og'a uka. Klimberni. %100 javob. Gapga javobmi? Javob. Bizoq sinib ketsin boku, javob beraman uka. 145 ming so'mdan. Beraman uka. Klimberni. Javob. Beraman. Bularimiz barchasi метраж bo'ladi. Yaqinlar endi ko'pchilik uylarimiz uka avval nestandart solingan, o'zing xabaring, ammo Albatta. o'zing uying ham shunday edi. Nestandart solingan размер i. Chunki katta solingandan hozir esa ixchamroq deb размер standartga javob beradigan Ko'zlar ham ko'p bo'ladi hozir. Ava. Uylarni. Ava. Endi Rana Pasa gilamlar do'konida ko'z bo'ladimi uyingiz? Nestandart размер bo'ladimi? Muammo emas uka. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Döşəb beramiz. Döşəb beriladi. Xolasa qolib, xolasa ochib, xolasa короче номер dan döşəb beramiz. Hisob. Uyine kirgan vaqti bormi? Rana Pasa gilamlarning do'konini oldim ishg'ollan deb maqtanib yurdi uka. Bo'lgani. Gap. Chin niyatda to'y bazm ataman degan, toza joy solgan, joy to'y beraman degan og'alarimiz uchun eng eksklyuziv narsalarimizdan yana birisini qilyapmiz. Yaqinlar, ko'rib turganlaringizdek, uka ko'pchilik holatda xonadonlarimizni egalari so'raydi, kir ko'taradigan bo'lsin, qalinligi zo'r bo'lsin, sifati yaxshi bo'lsin, lekin narxi o'ta darajada hamyonbop bo'lsin deydi. Bunday gilamni faqat Rana Pasa gilamlar do'konida topasizlar. Yaqinlar, sizlar uchun, yaxshi insonlar uchun, yaxshi kuningizda, to'y bazmingizda xizmat etadigan sifatli, yuqori narxdan eng zo'r minimal narxga tushirib beramiz. Ukam, bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab 200 ming so'm sotilib turgan yerinden men ajoyib скидка si bilan bugundan boshlab 5 kunlik aksiyamizda Rana Pasa gilamlar do'konida xudo xolasa aksiyani dim bomba aytaymi uka? Aksiyani zo'r bo'lsin og'a. Нереальный baho bo'lsin. Bo'lsinmi? Endi uka, yaxshi sababi sifatli bilasan, yomon bo'lmaydi. Narx ham o'zine yarasha bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab Rana Pasa gilamlar do'konidan любой yerini solishtirib kelib olsangizlar bo'ladi. 5 kunlik aksiyamizda xudo xolasa 175 ming so'mdan qo'yib berdim. 175 ming so'mdan shu ko'rib turgan gilamlaringizni bemalol olib kelsanglar bo'ladi. Sagvan opa gilamlar do'konida yurtdoshlar. Yana Kanalini Gullarini qaranglar. Yana bir narsa alohida e'tibor bersangiz so'rayman. Yaqinlar, bu gilamimizni gullari alohida Rana Plaza gilamlar do'koni uchun заказной chiqqan. Undan tashqari bunday gulni faqat Rana Plaza gilamlar do'konidan topsangizlar bo'ladi. Eng asosiysi, guli 2025-yilni eng eldi gullaridan bo'ladi, uka. Ine. Ukam, endi sana bir narsa aytib o'taman. Bu gilamlarimiz ham Eron standarti bo'yicha ishlab chiqariladi. Фосфорный poliester. Undan tashqari rang kollaboratsiyalariga alohida e'tibor bersang, ko'l rang, золотистый, oq va tilla rang ranglar bilan kollaboratsiya ishlangan. Endi bir narsani aytib o'taman, uka. Gap yana. Do'nini qaranglar, yurtdoshlar, Bu фосфорный. 3D фосфорный poliester и ip mato. Undan tashqari, ukam, ko'rib turganingdek, kaptallarini кожа lari bor. Кожа. Yuqori sifatga to'g'ri keladi u narx. Bu gilamni Rana Plaza gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda shu bahodan qilib berdim esa, uka, ana. Ko'raver. 110 ming so'm deysizmi? 110 ming so'mdan javob. Og'a, 110 ming so'm. 110 ming so'mga javob, uka. Boshqa qaytarimma. Gap yo'q, lekin yurtdoshlar, 110 ming so'mdan sag va napa gilamlar do'konidan olib ketsanglar bo'ladi, qaranglar. Eng zo'r gilamlar siz uchun. Ko'rsang bo'ladi. Hamma yeri original, Sag zavodni original gilami. Gap yo'q. Gilamni orqasini alohida e'tibor berasan. Кожа lari bor, sachoqlari bor. Endi bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab yo'q narxi qo'yaman, uka. Faqat Rana Plaza gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda, uka, Rana Plaza gilamlar mijozlari, seni kanaling obunachilari uchun 120 ming so'mdan qo'ydim ana, uka. 120 ming so'mdan. 120 ming so'mdan qo'ydim. Og'a, 120 ming so'mdan. %100 javob, uka. 3D variantda fosfor. Aytdim-ku, ishi jag'im sinib ketsin, javob beraman. Jag'ima javob beraman, uka. 150 ham demayman, uka. Xo'p. 145 ham demayman. 145 ham emas. 145 ham demayman, uka. Endi sifati %100 qalin, фосфорный poliester, ipak, Eron texnologiyalari bo'yicha ishlab chiqarilgan bu gilamimizni hozirgi kunda Rana Plaza gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda, xudo xohlasa, 142 ming so'mdan olib ketaverasizlar. 142 ming so'mdan %100 javob. Shu gilamni. Shu gilamni, uka. 3D bo'ladi, фосфорный bo'ladi, yurtdoshlar, do'nini qaranglar buni. Фосфорный Ajoyib poliesterdan qaranglar. tashqari ipak bo'ladi, uka. 142 ming so'mdan bor. 142 ming so'mdan qo'ydim. Hisob. 3D bo'ladi, yurtdoshlar. Qalinligini ham umuman gap bo'lishi mumkin emas. Endi, ukam, Gap. agar keladi-ku, Ovon, shu videoni ko'rib keldim, top shu gilamingga ber desa, ovon. Xudo xohlasa, meni shu og'alarim shu yerda bo'ladi. Qo'limga bir dona xayr pul uraman, uka. Gap yo'q. High-tech dizaynda, yurtdoshlar. Ava, ine yayilib turibdi, uka. Lekin xalqimiz uchun paketdan ochamiz ine. Yayilib turgani bor. Xalqimiz uchun paketdan beraman. Gap yo'q. Ko'rib tursan, uka. Ine. Boy, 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 boy. Mashalloh. Ko'rib turgan bo'lsanglar, gilamni zo'r, yurtdoshlar. Gilamni High-tech dizaynda. eng number one'isi. Uka, ko'rib turgan narsang, Rana Plaza gilamlar do'konida Sog zavodning original mahsuloti. Dizaynga alohida e'tibor berasan. Bu gilamimiz ham фосфорный poliesterlar bilan alohida jihozlangan, dizaynda ishlangan narsa. Bu ham high-tech, ham klassika uslubini beruvchi Rana Plaza gilamlar do'konini 100% emas, 1000% qalin gilam, uka. 1000% qalin. Ko'rishing mumkin. Gayna, uka. Qalinligini ko'rsatar. Bemalol ko'raversizlar. Haqiqiy ipak. Ipak. Endi Eron texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan bu dizaynimiz, bu gilamimiz hozirgi kunda нереал narxda qilib beraman, uka. Hali seni dushing kirib chiqmagan. Endi sen olmasang, Og'abek, san ham штраф etaman. Ova. Men sana aytadi edim, zo'r gilam keladi deb, to'g'rimi? Albatta. Uka, Rana Plaza gilamlar do'konidan bugundan boshlab 5 kunlik aksiyamizda sen obunachilaring va bizning mijozlarimiz uchun, xudo xohlasa, 250 ham demayman, uka. 250 ming so'm ham emas. 220 ham demayman. Xo'p. Tadarang ettirib gitara chertib beradigan yeri, uka. 200 ham demayman alana, uka. 200 ming so'm ham emas. 200 ham demayman, uka. Xo'p. Haqiqat shu narxini, uka, любой yere javob. 195 ming so'mdan lev javob beraman, uka. 195 ming so'mdan. 195 ming so'mdan beraman, Yine uka. yurtdoshlar, high-tech dizaynda bo'lgan Sag zavodni original gilami sizlar uchun 195 ming so'mdan, yurtdoshlar. Uka, bunday gilamni bunday narxda faqat Rana Plaza gilamlar do'koni qo'yadi. Hisob. Xudo xolasa, gilam olaman deganlar ko'rsin bu assortimentni. Assortiment juda ham keng, yurtdoshlar. Uka, gap yoqqa, bu yoqqa, Qaranglar, bu yoqqa. juda ham katta. Taza kelgan assortimentlarimiz yana turibdi, uka. Avon. Xohlaganingni ochtirib beraman. Endi, uka, shu yaqinlarimiz uchun, bizani штрафной mijozlarimiz uchun, gaming qolgan, kelolmay o'tirgan mijozlarimiz uchun shunday штрафной narx aytaman. Shundan kelib olmasa, endi ishonaver. Uyina borib pulini olib ketaman штраф etib. Qalinligi 100% bo'ladi, uka. Bunday gilamni bunday narxda olishni o'zi sal qiyinroq. Нереальный baho qo'yib Нереальный beraman bo'ladi, deysizmi? uka. Bu нереальный baho bo'ladi, ukam. Endi e'tibor et. Bu Gap yo'q. gilamimiz ham klassika, ham high-tech dizaynlarga ega bo'lib, buni sifati yuqori darajada bo'lib, narxini esa o'ta darajada yoqib beramiz. Pazar bo'ladi. 220 ming, 230 ming so'm sotilgan mahsulot. Avon. Endi sifatini ko'rstar, uka. Ine. Qalinligini. Qalinligini 100% javob, uka. Gap bo'lishi mumkin Ine, emas. Haqiqiy ipak bo'ladi, uka. Ko'rib turganingdek, Sak zavodni original mahsuloti. Ko'rib tursan-ku. Albatta. Saçaklarına ham alohida e'tibor bersang, sachagini o'zi, uka, alohida tema bo'ladi. Judayam qalin, Sababi yurtdoshlar. Qimmat sachaqlardan qo'yilgan, uka. Gap yo'q. Ine. Siz uchun yangi yuklarimiz kelib turibdi. Прямо paketdan ochib turibdilar. Uka, hamma yangilik paketda keladi bizada. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'lom yuribsizlarmi? Xudo xohlasa, bugungi videomizda sizlarga 4 kundagi gilamlar narxlarini qo'ldan kelgancha bilib berishga harakat qilamiz. 4 kunda nomer 1 bo'lgan Sagran opa gilamlar do'koniga yetib keldik. Xudo xohlasa, bugungi videomiz gilam xarid qilaman degan yurtdoshlarimizga, obunachilarimizga juda ham manfaatli, foydali video bo'ladi. Videolarimizni ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlab boraveringlar, sizlarga manfaatli videolarni yetkazishda davom etamiz. Videolarimizni boshlamasdan adreslarimiz bilan to'liq tanishtirishdan boshlaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, videolarimizni boshladik, do'stlar. Bismillah. Xudo xohlasa, yurtdoshlar, sizlar uchun Sagran opa gilamlar do'koniga yetib keldik. Assortiment juda ham keng. Bugungi videomiz gilam xarid qilaman degan yurtdoshlarim uchun ajoyib boshqacha zo'r video bo'ladi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, bobur. Assalomu alaykum, ukam, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, salomatmisiz? Sakkanmisizlar? Xudo xohlasa, bugun va nihoyat Ranapasak gilamlar do'koniga yetib keldik. Yurtdoshlarim uchun gilam xarid qilaman. To'y boshladim yaxshi niyatda degan yurtdoshlarim uchun bir ajoyib bir скидка qo'yib berasiz. Ko'p vaqt bo'ldi, video chiqmadi, og'a. Albatta. Bugun ham штрафной bo'ladi, ham aksiyani zo'r bo'ladi, ham yechida bo'lmagani bo'ladi, og'a. Avvalambor, assalomu alaykum. Avvalambor, assalomu alaykum. To'rtko'l xalqi, To'rtko'l rayon, To'rtko'l bozori, To'rtko'l City kanali obunachilari va Rana Pasak gilamlari do'konimizning mijozlari, bizani yaqinlarimiz. Xudo xohlasa, uka, men bugun штрафной aytaman-ku, aksiyani скидка sini dim yomon aytaman. И клиент ham штраф bo'ladi agar kelib olmasan, a. Iso. Клиент штраф bo'ladi bugun. Zo'rini qo'yib berasiz скидка ni. Uka, xudo xohlasa, do'konimizda turgan любой ushagan gilamini javob, любой do'konni solishtirib ko'rasin. Любой narxga men javob beraman. Ish штраф ini ham men javob beraman, uka. Yurtdoshlar, Sagran opa gilamlar Gel do'koni uka. ko'rib turgan bo'lsanglar, assortiment juda ham keng. Do'konimizni oldingi bizani ko'ruvchilarimiz, obunachilarimiz biladi, qay darajada kattaligini, assortiment qay darajada ko'pligini. Albatta. Ko'rib Endi tanishib boramiz, yurtdoshlar. Yon Albatta. tarafda yana проход lar, gilamlar, xudo xohlasa, siz uchun Endi eng zamonaviy eksklyuziv gilamlar bo'ladi. Uka, bu haqida gap bo'lishi mumkin emas. Rana Pasak gilamlar do'konida, yaqinlar, xolang metrajni oling, xolang sachaqli standart размер oling, любой ni проход ini ading to'p beraman. Проход Ko'rib inacha turganlaringizdek. boyni, yurtdoshlar. Assortiment juda ham keng, Ukam, yurtdoshlar. endi gap yana. Endi ko'rasan, xudo xohlasa, hammasi paket, rulon. Men sana aytganman o'tgan safargi videomizda ham, haftada 2 marta yangilik bo'ladi dedimmi? Albatta. Bu o'tgan safar shu birinchi kun oqshom keldi bu, ha? Avo. Oqshom keldi. Oqshom kelgan tovar, xudo xohlasa, ertaga yana tovarimiz kelayotir. Yaqinlar, sizlar uchun hammasi. Bir-bir layklarni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib ketasizlar. Bundan buyog'ina faqat chiroyli, uyingizga hashamdor, yuqori sifatda, arzon narxdagi gilamlarni faqat Rana Pasak gilam Eng do'konidan sifatli olasizlar. gilamlar, yurtdoshlar, endi eng arzon baholarda bo'ladi, yurtdoshlar. Albatta. Bemalol ko'raverasiz, siz uchun Avo. eng zamonaviylari keltiribdi, xudo xohlasa. Ukam, bugun esa birinchi videomizni ikkinchi etajdan boshlaymiz. Hali yaqin, endi yaqin yaqinacha, ukam, endi pastda metrajlarimiz bor-ku. Gap yo'q. Hozir yaqin yaqinadagi O'zbekiston, Turkiya, Eron standartlari bo'yicha ishlangan gilamlarni berib turay. Gap yana. Dim yomon vaj ko'rsataman sana, uka. Olinglar. Buni ushlab ko'rasan. Buni kelib men hozir штрафной narxga qo'yib beraman buni. Gap yo'q. Штрафной narxga qo'yaman-ku. Kelib olmagan klient o'zi shtraf bo'ladi. Iso. Men shtraf etaman. Yurtdoshlar, buni qaranglar, qay darajada muloyimligini qaranglar, yurtdoshlar. Albatta, ina uka, razmeri bor. Xohlagancha olsin. Men do'shab bering, hazatib yotsin. Iso. Xohlasa спальный sini ustuna do'shab beraman, uka. Yozda простыня пододеяльник yechvaz kerakmidi? Yotaveradi. Judayam Endi zo'r. Xohlasa, yog'i tikuvchilar olib borib takat tiktirsin o'zini. Shunday vaz beraman, uka, bugun. Gap yo'q, Endi yurtdoshlar, sizlar uchun bo'ladi. Ikkinchi etajga chiqaman deysizmi, og'a? Ikkinchi etajni ko'rsataman. Saga Kanapa gilamlar do'konining ikkinchi etajini chiqamiz, yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Avo. Uka, xudo xohlasa, yana bir narsani ham ta'kidlab o'ting. Rana Pasok gilamlari do'koni birdana, yaqinlar. Boshqa do'konga borib, bu seni bunday baho aytding, bunday baho aytding deb o'tirmang. Yaqinlar. Kelasizlar, shu do'konga kelasizlar, men aytgan narxdan 1000 so'm qimmat bo'lsa, yo 10 ming qimmat bo'lsa, bemalol video blogeringizni tutib, yo kamerangizni yoqib kelavering. Shu gapimga javob, uka. Endi ko'pchilik yerda Ranapani bolalarimiz biza deb aytilib turibdi. И negativ. Bir narsa aytaman, uka, meni yaxshi ko'rsin, yomon ko'rsin, negativlar ham shu xalqqa berib turgan, yaxshi insonlar berib turgan baham man ham beraman, uka. Gap yo'q. Men negativ deb odam ayirma. Buni просто oti negativ da. Gap yo'q. Shunday, uka. Ine, yurtdoshlar. Sizlar kutgan vaqt, xudo xolasa, gilam olaman deganlar ko'rsin bu assortimentni. Assortiment juda ham keng, yurtdoshlar. Uka, gap yo'q, bu yoqqa, Qaranglar, bu yoqqa. juda ham katta. Toza kelgan assortimentlarimiz yana turibdi, uka. Avon. Xohlaganingni ochtirib beraman. Endi, uka, shu yaqinlarimiz uchun, bizani штрафной mijozlarimiz uchun, gaming qolgan, kelolmay o'tirgan mijozlarimiz uchun shunday штрафной narx aytaman. Shundan kelib olmasa, endi ishonaver. Uyina borib pulini olib ketaman shtraf etib. Hisob. Bo'ladimi? Gap yo'q, yurtdoshlar, eng eksklyuziv zamonaviylari Sagrana gilamlar do'konida, yurtdoshlar. Yaqinlar, xudo xohlasa, sizlar uchun ajoyib gilamlarimizni qo'yib beraman. Bu faqat pazar narx bo'ladi. Shunday yonadi, narxni ham yondiramiz. Gilamni sifatini ham yondiramiz, uka. Ganglar, bolalar. Birinchi bo'lsa, ukam, тёмный ranglardan boshlaymiz. Albatta. Endi ko'pchilik qizil ayollarimiz, yaqinlarimiz, masalan, qizillar o'chlar bo'ladi. Shuni yiqinglar, bolalar. Gap yo'q. Birinchidan sifati yuqori sifatda ipak bo'ladi, yaqinlar. Yonlaridan ko'zalar qo'yilib tikilgan, sochoqli. Endi qalinligini keladigan bo'lsak, qalinligi 100% bo'ladi, uka. Bunday gilamni bunday narxda olishni o'zi sal qiyinroq. Нереальный baho qo'yib Нереальный beraman bo'ladi, deysizmi? uka. Bu нереальный baho bo'ladi, ukam. Endi e'tibor et. Bu Gap yo'q. gilamimiz ham klassika, ham high-tech dizaynlarga ega bo'lib, buni sifati yuqori darajada bo'lib, narxini esa o'ta darajada yoqib beramiz. Pazar bo'ladi. 220 ming, 230 ming so'm sotilgan mahsulot. Avon. Endi sifatini ko'rsatıyor, uka. Ine. Qalinligini. Qalinligini 100% javob, uka. Gap bo'lishi mumkin Ine, emas. Haqiqiy ipak bo'ladi, uka. Ko'rib turganingdek, Sak zavodni original mahsuloti. Ko'rib tursan-ku. Albatta. Saçaklarına ham alohida e'tibor bersang, sachagini o'zi, uka, alohida tema bo'ladi. Judayam qalin, Sababi yurtdoshlar. qimmat saçaklardan qo'yilgan, uka. Gap yo'q. Ine. Sizlar uchun yangi yuklarimiz kelib turibdi. Прямо paketdan ochib turibdilar. Uka, hamma yangilik paketda keladi bizada. Paketda aynan Avo. salom. Yangiliklar juda ham ko'p, yurtdoshlar, sizlar uchun. Ine. Ukam, endi sana bir narsa aytib o'taman. Bu gilamlarimiz ham Eron standarti bo'yicha ishlab chiqariladi. Fosforli poliester. Undan tashqari, rang kollaboratsiyalariga alohida e'tibor bersang, ko'l rang, золотистый, oq va tilla rang ranglar bilan kollaboratsiya ishlangan. Endi bu narsani aytib o'taman, uka. Gap yana. Dununa qaranglar, yurtdoshlar, Bu fosforni. 3D fosforli poliester и ip mato. Undan tashqari, ukam, ko'rib turganingdek, qopqoqlarini ko'zalari bor. Кожа. Yuqori sifatga to'g'ri keladigan narx. Iso. Undan ham arzon aytib beraman, ukam. Endi qara, bu mahsulotimizni, uka, 220 ming so'm sotilib turibdi. Avon. Endi Rana Pasa gilamlar do'koni mijozlari o'sha gilamni bizning do'konimizga kelib 165 ham demayman, uka. 165 ham emas. 150 ham demayman, uka. Xo'p. 145 ham demayman. 145 ham emas. 145 ham demayman, uka. Endi sifati 100% qalin. Фосфорный полиэстер, ipak, Eron texnologiyalari bo'yicha ishlab chiqarilgan bu gilamimizni hozirgi kunda Rana Pasaj gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda, xudo xolasa, 142 ming so'mdan olib ketaverasizlar. 142 ming so'mdan %100 javob. Shu gilamni. Shu gilamni. 3D bo'ladi, фосфорный bo'ladi, yurtdoshlar, dununa qaranglar buni. Фосфорный Ajoyib poliesterdan qaranglar. Tashqari ipak bo'ladi, uka. 142 ming so'mdan bobur. 142 ming so'mdan qo'ydim. Hisob. 3D bo'ladi, yurtdoshlar. Qalinligini ham umuman gap bo'lishi mumkin emas. Endi, ukam, Gap. Agar keladi-ku, Avon, shu videoni ko'rib keldim, top shu gilamingga ber desa, avon. Xudo xolasa, meni shu og'alarim shu yerda bo'ladi. Qo'limga bir dona xayr pul uraman, uka. Hisob. Xayr pul uraman, uka. Aytilgan bahodan men sen ham olib qo'ysin, uka. Gap yo'q. Men xayr puli qo'lına qaytib beraman ana. Javob, uka. Endi, uka, yana bir narsaga e'tibor ber. Ko'rib turgan narsang bu ham Paketda. Paket. Endi shuni boshqacha modeli bo'ladi, sifati zo'ri bo'ladi, uka. Sifati zo'r bo'ladi. Sifati zo'ri, sifati zo'rini endi qarab tur, uka. Buni rang kollaboratsiyasi, chizilgan dizayn, Da Vinci gullarini hozir alohida e'tibor berib qo'yasan. Ochinglar, bolalar. Gap yo'q. Yurtdoshlar, sizlar uchun eng zamonaviylar hammalaringizga nasib etsin deymiz. Yurtdoshlar, Yana bir narsani qaranglar, aytaman. Ajoyib. Uka, hamma hozir birinchi og'angilarimizni ko'rding, to'g'rimi? Avon. Hamma o'ylashi mumkin, ikkisi bir xil narsa-ku deydi. Uka, unday narsa emas. Konkret ayting sana, bu ikkisi bir narsa emas. Ko'raverasan, tushirib ko'rsang ham bo'ladi. Farqini. Uka, avo. Tasha. Farqini ko'raverasan. Ikkisi bir xil narsa emas, uka. Ikkisi ham lekin yuqori sifatda ishlanadi. Lekin endi o'zi bu ham qimmatroq kelgan, uka. Lekin sen uchun, Rana Pasaj gilamlari mijozlari uchun o'zi qimmat kelsa shu 10 ming so'm, 15 ming, 230 mingmi, 225 mingmi keladi. Avon. Endi скидка sini dim yomonini qilaman, uka. Скидка Rana zo'r Pasaj bo'ladi. Gilami. Albatta, like bosasizlar, kommentariy yozasizlar, yaqinlar. Xudo xolasa, shu like bosib, men aytadigan narxni agar o'ylab turgan bo'lsangizlar, bir like bosinglar. Agar olmasangizlar ham yana bir like bosasizlar. Sizlar uchun, xudo xolasa, yuqori sifatdagi gilamimizni Rana Pasaj gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda, xudo xolasa, buni narxini ham, uka, 142 ming so'm aytib berdim. 142 ming so'mdan bor. 142 ming so'mdan qilib berdim. Endi, uka, xohlagan размер ni kelib olib ketadi. To'p yo'q. Bera olaman, yetirib bera olaman 5 kungacha. Xudo xolasa, aytganimdek, kelib shu videodan ko'rib, shu gilamni kelib olib ketaman desa, xayr pulini javobini, xayr pul ham qaytib beraman qo'lına, uka. Hisob. Yurtdoshlar, qaranglar, dununa qaranglar buni. Juda ham zo'r. 3D variantda eng zamonaviy. Qaranglar Endi buni. Sifatini e'tibor ber, og'abek. Sifati фосфорный полиэстер, 3D, undan tashqari ipak matolari bilan qilingan, Qalinligini yuqori umuman gap sifatda Eron standarti bo'yicha ishlab chiqarilgan, ukam. Ko'r, kaftonlari ko'zali, gullari orqasidan o'tgan endi. Bunga nima deysan? Gap yo'q, lekin sifati pisandina javob oxi. Endi yana bir vaz bor, uka, sana. Gap yo'q. Dim yomon narx ko'rsataman, dim yomon gilam ko'rsataman, uka. Ko'rali. Endi qarab tur, uka. Buni подделка variantlari ham bor-da. Avon. Подделка variantlari bor. Подделка variantlar nechik bo'ladi degan bo'lsang, ukam, hozir sana video davomida ko'rsataman shu gilamimizni. Shu ko'rib turgan gilamga e'tibor ber. Buni oqliq darajasini e'tibor ber va sochoqlarini alohida e'tibor ber, ukam. И gullarni e'tibor ber. Ko'rib tursanmi? Bunda barcha gullari diniq, alohida, nima desam bo'ladi, mashaqqatli dizayn bilan, mashaqqat bilan ishlangan naqshlari, gullarni alohida e'tibor berasan, ukam. И buni go'za do'nishini ko'r, и buni xameleon цвет bo'lishini ko'r. Gap yo'q. Qaysi ko'zingga yoqdi, uka? Bu baribir do'nib turibdi yine. Yoldirab turibdi. Endi, ukam, bu Rana Pasaj gilamlar do'konida original gilamlarni bemalol topsangiz bo'ladi. Eng asl. Avo, eng asl. Undan tashqari, подделка bilan originalni shart ko'rishni do'konimizga kelsangizlar, solishtirib ham ko'rsatib beramiz, uka. Gap. Endi sochaqini e'tibor berasan, uka, oddiy sochaqini o'zidan yine bilsang bo'ladi. Mahsulotni rangini e'tibor ber bo'lgan, uka. Yine ko'rib turganingdek, bu gilamimiz, uka, hozirgi kunda 200 ming so'm sotilgan, 250 ming ham sotilgan vaqtida. Bumizni Rana Pasaj gilamlari mijozlari va sana obunachilaring uchun 5 kunlik aksiyamizda, uka. Shunday пожарный narx qo'yayinmi? Qo'ying, og'a. Dim yomonini aytayinmi? Qarab tur. Seni kanaling uchun esa endi 250 ham sotilgan-ku. Ava. Endi qara, 220 ga tushib berganmiz vaqtindan. Endi qarab tur. Bu gilamni Rana Pazar gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda shu bahodan qilib berdim esa uka ana. Ko'raver. 110 ming so'm deysizmi? 110 ming so'mdan javob. Og'a, 110 ming so'm. 110 ming so'mga javob uka. Boshqa qaytarimma. Gap yo'q, lekin yurtdoshlar, 110 ming so'mdan Sag va Napa gilamlari do'konidan olib ketsanglar bo'ladi, qaranglar. Eng zo'r gilamlar siz uchun. Albatta. Turgan gilamingiz undan sifat ham zo'r, do'nuna qaranglar yurtdoshlar, O'zi original aslida uka bo'ladi. Ikkisi ham yomon emas. Ava. Ikkisi ham yomon emas. Просто фабричный bilan qo'l bola narsani farqini ko'rsatib. Gap yo'q. Endi ukam, qara, Rana Pasak gilamlar do'konimizda ko'rib turgan assortiment dim yomonlari bor. Endi qarab tur. Sana hozir eng dunyoda nima desam bo'ladi, O'zbekiston bo'ylab ajoyib gilam bor. Klimber, Zilli modellari bo'ladi uka. Albatta, Samsung Bular ham. LG. Ava, topding uka. Ish gilamni yanglab ollar. Klimber eng zo'r yurtdoshlar ina. Sak zavodning original Klimber gilami Klimberni yurtdoshlar. dim yomoni uka. Dim yomoni. Gap Naqshini alohida e'tibor berasan. Qalinlik sifati, o'zini gullari, dizaynlari neoklassika bo'ladi. Neo high tech vazifasini o'tab beradigan oboylari zo'r tushadi. Endi qarab tur uka. Bu gilamimiz O'zbekiston bo'ylab belgilangan narxlari 220 shunday aytadi. Bizani Rana Pasar gilamlar do'konimizda chiroyli мощный скидка sini qilib beraman uka. Gap yo'q. Klimber yurtdoshlar. Eng arzoni berilgan yer ham 185 ming so'm beriladi uka. Klimberni. O'zlarimiz ham 185 berib o'tirib. Avang. Endi qarab tur, shunday мощный скидка qilaman uka. Bu narxda bormi, kelib olib ketmasa, endi реальный штраф bo'ladi. Bir olib borib jo'shadi lekin. Ayting og'a bahoni. Rana Pasar gilamlar do'konida bu gilamimiz %100 qalin ipak, ko'rib кожаный, Sak zavodni original 5 yulduz reytingini olgan bu gilamimiz Klimber. Klimber modeli bo'ladi. Bu gilamiz uka, sani kanaling obunachilari va bizani Rana Pasar gilamlari mijozlari uchun 5 kunlik aksiyamizda 145 ming so'mdan qo'ydim Og'a uka. Klimberni. %100 javob. Gapa javobmi? Javob. Bizoq sinib ketsin boku, javob beraman uka. 145 ming so'mdan. Beraman uka. Klimberni. Javob. Beraman. Yurtdoshlar, asl original Sak zavodni Klimber gilami 145 ming so'mdan sanglab bo'ladi. Qalinligini umuman gap bo'lishi mumkin emas, sachoqli, juda ham eksklyuziv, eng zamonaviy gilamimiz shu bo'ladi yurtdoshlar. Endi qarab tur ukam, yana ajoyib dizaynlardan ko'rsataman. Kelsang, Xudo xolasa Rana Pasar gilamlar Zilli deb do'konimizda. yozib qo'ydi. Zillini ham ochdim og'a. Zillini ham ko'ramizmi? Albatta. Yaqinlar shu ukamizni shu sizlar uchun so'ragan Zilli gilamini yayishimiz uchun bir like'larni bosib beringlar, yanglab ollar. Gap yo'q. Gap ana. Yurtdoshlar, Endi qarab Zilli uka. gilamimizni yoydirib ko'rsatamiz. Haqiqatdan ham Sak zavodning eng daniqli gilamlari Klimber Zilli. Klimberni Albatta. 145 ming so'mga qo'yib berdilar, xudo xolasa. Zillidan hozir bir xudo xolasa siz bir meni bir hayron qoldirasiz degan umiddaman og'a. Endi dim yomoni uka, dim yomoni bo'ladi. Endi hozir qarab tur, sana bir yangilik vajlarimizdan ham ko'rsataman uka. Yangilik. Hayotda ukam xudo xolasa ajoyib yangiligimiz kelgan, hali eksklyuziv, hali buni boku klient ham bermadim uka. Hali hech kim Tushdi. olmagan. Sen ko'rib turibsan buni только uka. Sen ko'rib turibsan. Yurtdoshlar, gilamni zo'rini qaranglar, sizlar uchun. Yangilikni zo'ri. Uka, rang kollaboratsiyalarini alohida e'tibor berasizlar, yaqinlar. Sizlar uchun ajoyib sifatda, yuqori sifat, hamyonbop narx. Undan tashqari xonangizni, любой xonangizga hashamdor gilamni Rana Pasar gilamlar do'konidan topasiz. Faqat sizlar birinchilardan like bo'lasizlar bizani bu toza gilamlarimizga. Yaqinlar, ko'rib turganlaringizdek sifati %100 qalin. Ukam, Rana Pasar gilamlarini original gilami bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Кожаный. Кожаный bo'ladi. Ko'rib turgan narsang, rang kollaboratsiyasi, fosforli polisterlar ham bor. Undan tashqari ukam, eng ajoyib tarafi hali eksklyuziv bozor narx o'chmaydi. Yo'q bo'lsa bo'lib qoladi. Штрафной ham aytib beraman uka. Hisob. O'zbekiston bo'ylab menda bo'lgandan keyin Rana Pasar gilamlar do'konida-ku, to'g'rimi? Bunday narx faqat bizada bo'ladi uka. Necha so'mdan qo'yib 220 ming berasiz, so'mdan sotiladi shu narsa uka. 220 ming so'mdan. Ava, faqat 5 kunlik aksiyamizda Rana Pasar gilamlar do'konida uka. Bu narsamizni 5 kunlik aksiyamizda san obunachilaring va bizning mijozlarimizga 145 ming so'mdan qo'ydim. 145 ming so'mdan. Javob Shularni. Javob uka. Gepa javob. Aytdim-ku, jaqsinib ketsin, javob beraman uka. Yurtdoshlar, bemalol ko'rasizlar, skrinshot qilasizlar. Shu videomizni ushlab kelaverasizlar yurtdoshlar. 145 ming so'mdan shu gilamni bemalol olib ketsanglar Uka, yangilikni Sag'ana opa gilamlar do'konida. Yangilikni dim yomoni bu uka. Hali sen ko'rib turibsan. Sen orqali xalqqa berajakmiz shu narsani uka. Hisob. Gelgan Yurtdoshlar, birinchi gelgan odam o'zi ko'rib baho beradi. Qandosh do'g'ondan qo'msisini aytadi uni. Albatta. Nechik ekanini. Buni uka endi ajoyiblaridan xudo xohlasa gilamlarimizni sifatlarini yaydiraman. Ko'rib turganingiz assortiment ko'p. Yaying, Klimberni yaying la. Yana Klimberdan bo'lsin. Yana Klimbermi? Albatta. Bo'ldi. Ajoyibi. Gap yo'q. Endi qarab Yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Sak zavodning eng zo'r gilamlari Klimber, Zilli degan variantlar siz uchun bo'ladi yurtdoshlar. Ina Klimber Albatta. yurtdoshlar, siz Ukam, uchun. Rana Pasok gilamlar do'konida xohlagan gulida, xohlagan dizaynda, xohlagan rangida, xohlagan razmerinda to'p biladi. Ini Bunga nima yurtdoshlar. deysan? Gap yo'q lekin Sak zavodni Klimber gilami qalinligini qaranglar. Uni. Uka, 5 yulduzcha reytingga ega bo'lgan gilamlarimizni barchasi eng zo'r aksiyalarga tushiraman uka. Bugun skitkanidan pazarnisi shtrafnoyi olmagan klient o'zi shtrafnoy bo'ladi, 10 aksiya bu uka. Gap yo'q. Endi qarab Yurtdoshlar, tur. Gel Yine ukam. gilam. Sana bir yana Ajoyib. yo'q, uzoqlashmaymiz ekan. Evda yana ko'pchilik xonasini яркий свет bilan jihozlagan, oboy qildirgan ayapalarimiz yoki og'alarimiz bo'lsa, shu gilamimiz ham eng zo'r skidga qo'yib beraman. Qani bala, yayinglar buni. Gap yo'q. Yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Sizlar uchun, xalqimiz uchun yoydib ko'rsatamiz. Ukam, Bir sana bir ko'p, gap tanlov aytaymi ko'p. shu o'rinda? Ayting. Endi qara. Faqat ikki dona mijozimizga shunday нереальный, необычный narx aytib bersam bo'ladimi? Faqatgina ikki mijozimizga. Ova. Lekin ag'a, ikki mijozimizga deb turibsiz-ku. Ova. Narxdan bir zo'r bo'lsin ag'a. Uka, agar shu razmeri to'g'ri kelsa, narxni dim bombasi bo'ladi uka. Ko'rasan video davomida. Qara, ko'rib turgan gilaming qalinligi 100% bo'ladi. Avon. Gullarni alohida e'tibor berasan, rang kollaboratsiyalari va ipak matodan ishlangan bu gilamimizni hozirgi kunda narxi, O'zbekiston bo'ylab belgilangan narxi hozirgi kunda 235 ming so'm. 235 ming so'm. 235 ming so'm sotilgan. Faqat ikki dana mijozimizga, birinchi bo'lib kelgan ikki dana mijozimizga 125 ming so'mdan qilib beraman uka. 125 ming so'mmi? O'g'il bola gap. Shu gilamni. Albatta uka. Qalinligini qaranglar yurtdoshlar. Ajoyib qalinlikda. Razmeri qanday bo'ladi? 4 ta 5 bo'ladi uka. 4 ta 5 bo'ladi. 4 ta 5. 2 gilam yurtdoshlar 125 ming so'mdan bemalol jalab olib ketsanglar bo'ladi. Sagrana gilamlar do'konida Albatta. yurtdoshlar. Bunaqa Ajoyib. narx uka hammamga ham nasib etmaydi, to'g'ri, lekin shu sani obunachilaring, Rana Pasok gilamlari mijozlari uchun bo'lib turibdi hammasi. Gap yo'q. Endi qara uka, xudo xohlasa yana bir ajoyib gilamlarimizdan ko'rsataman. Shu ko'rib turgan gilamlarni ko'rding, to'g'rimi? Albatta. Endi xudo xohlasa bundan tashqari bir ajoyib yana bir zo'r gilamim bor uka. Dim yomoni. Yurtdoshlar. Ishini yayingla. Yangilik juda ham ko'p yurtdoshlar. Seli rulon yine ko'rib turibsizlar. Hammasi eng zo'r Gel uka. zavodni Og'abekka dana. yurtdoshlar, asl gilamlar sizlar uchun. Endi qarab tur ukam, xudo xohlasa Rana Pasok gilamlar do'konida ish assortimentlarni ko'rding, to'g'rimi? Ova. Endi sen uchun har bir yangiligimizni alohida yondashib turibmiz uka. Chunki seni xalq, yaxshi insonlar kuzatadi. Albatta. Endi shuning uchun yaxshi narsani yaxshi narxda zo'r sifatli o'z qo'yib beraman uka. Qani, tortinglar buni. Yine yurtdoshlar. Bu gula alohida e'tibor berasan. Hali elimizga, yurtimizga bir zo'r uy soldim. Yaxshi kunda xudo xohlasa to'y, chin niyatda to'y bazm ataman degan, toza joy solgan, joy to'y beraman degan og'alarimiz uchun eng eksklyuziv narsalarimizdan yana birisini qilyapmiz. Yaqinlar, ko'rib turganlaringizdek, uka, ko'pchilik holatda xonadonlarimizni egalari so'raydi, kir ko'taradigan bo'lsin, qalinligi zo'r bo'lsin, sifati yaxshi bo'lsin, lekin narxi o'ta darajada hamyonbop bo'lsin deydi. Bu gilamni faqat Rana Pasok gilamlar do'konida topasizlar. Yaqinlar, sizlar uchun, yaxshi insonlar uchun, yaxshi kuningizda, to'y bazmingizda xizmat etadigan sifatli, yuqori narxdan. Eng zo'r minimal narxga tushirib beramiz. Ukam, bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab 200 ming so'm sotilib turgan yeridan men ajoyib скидка si bilan bugundan boshlab 5 kunlik aksiyamizda Ranopa Sak gilamlar do'konida, xudo xolasa, aksiyani dim bomba aytaymi, uka? Aksiyani zo'r bo'lsin, og'a. Нереальный baho bo'lsin. Bo'lsinmi? Endi, uka, yaxshi narsa sababi sifatli va bilasan, yomon bo'lmaydi. Narx ham o'zine yarasha bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab Rana Plaza gilamlar do'konidan любой yerini solishtirib kelib olsangizlar bo'ladi. 5 kunlik aksiyamizda, xudo xolasa, 175 ming so'mdan qo'yib berdim. 175 ming so'mdan shu ko'rib turgan gilamlaringizni bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Sagran opa gilamlar do'konida, yurtdoshlar. Buni gullardan qaranglar. Yana bir narsa alohida e'tibor bersangiz so'rayman. Yaqinlar, bu gilamimizni gullari alohida Rana Plaza gilamlar do'koni uchun заказной chiqqan. Undan tashqari bunday gulni faqat Rana Plaza gilamlar do'konidan topsangizlar bo'ladi. Eng asosiysi, guli 2025-yilni eng eldi gullaridan bo'ladi, uka. Gap yo'q. Yurtdoshlar, ajoyib lekin. Sak zavodning original gilamlari siz uchun, yurtdoshlar. Hammasini paketdan ochib turibmiz, yurtdoshlar. Ava, uka, xalqimiz hamma vaqt tozasini olsin, tozasini ishlatsin, tozasini to'shasin, uka. Gap yo'q. Rana Plaza gilamlar do'konida yana Eron texnologiyasi bo'yicha ishlangan yana bir ajoyib gilam bor, uka. Avang. Ana shu gilamni ham yaydirib ko'rsataman, xohlasang. Endi qarab tur. Men shunday o'zim olib kelaman. Ushirib durasan, bu yonaga biring, shagird, ushaman. Ajoyib bundan. Yaqinlar, xudo xolasa, Og'abek, shura tur. Xo'p. Hozir olib kelaman. Tinchlikmi? Ava. Qanadi u gilamimiz? Shumadi? Yo boshqamadi u? Shumadi? Yo bundan bu emasmi bu? Ya tozagan gilamimiz qaysi? Ukam, xudo xolasa, yine men sana aytgan narsam bu hozirgi kunda Yevropa standartlarini ishlab chiqarilgan. Undan tashqari dizaynlari Yevropa standartlariga javob beradi. O'zbekiston va jahon standarti bo'lib Yevropa standartlariga javob beruvchi gilam, uka. Men u narsaga 100% javob bera olaman. Sababi bu gilamimizga e'tibor bersang, bu sana ham yoqadi, uka. Gap yo'q. High-tech dizaynda, yurtdoshlar. Ava, ine yayilib turibdi, uka. Lekin xalqimiz uchun paketdan ochamiz ine. Yayilib turgani bor. Xalqimiz uchun paketdan beraman. Gap yo'q. Ko'rib tursan, uka. Ine. Boy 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 boy. Mashalloh. Ko'rib turgan bo'lsanglar, gilamni zo'r, yurtdoshlar. Gilamni High-tech dizaynda. Eng number one'isi. Uka, ko'rib turgan narsang Rana Plaza gilamlar do'konida Sog' zavodning original mahsuloti. Dizaynga alohida e'tibor berasan. Bu gilamimiz ham фосфорный poliestirlar bilan alohida jihozlangan, dizaynda ishlangan narsa. Bu ham high-tech, ham klassika uslubini beruvchi Rana Plaza gilamlar do'konini 100% emas, 100,000 qalin gilam, uka. 100,000 qalin. Ko'rishing mumkin, gayna, uka. Qalinligini ko'rsataver. Bemalol ko'raversizlar. Haqiqiy ipak. İpek. Endi Eron texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan bu dizaynimiz, bu gilamimiz hozirgi kunda нереал narxda qilib beraman, uka. 300 ming so'm, 310 ming so'm ham sotildi, uka. Avang. Endi bilasan, chetdan kirib kelgan mahsulot sifati yuqori bo'ladi. Albatta. Endi Sak zavodni Eron standarti bo'yicha ishlab chiqarilgan bu gilam narsa. Hali seni dushingga ham kirib chiqmagan. Endi sen olmasang, Og'abek, sen ham shtraf etaman. Ova. Men sana aytadi edim, zo'r gilam keladi deb, to'g'rimi? Albatta. Uka, Rana Plaza gilamlar do'konidan bugundan boshlab 5 kunlik aksiyamizda sen obunachilaring va bizning mijozlarimiz uchun, xudo xolasa, 250 ham demayman, uka. 250 ming so'm ham emas. 220 ham demayman. Xo'p. Tadarang ettirib gitara chertib beradigan yeri, uka. 200 ham demayman alana, uka. 200 ming so'm ham emas. 200 ham demayman, uka. Xo'p. Haqiqat uchun narxini, uka, любой yere javob. 195 ming so'mdan lab javob beraman, uka. 195 ming so'mdan. 195 ming so'mdan beraman, Yine uka. yurtdoshlar, high-tech dizaynda bo'lgan Sak zavodni original gilami sizlar uchun 195 ming so'mdan, yurtdoshlar. Uka, bunday gilamni bunday narxda faqat Rana Plaza gilamlar do'koni qo'yadi. Hisob. Endi yuqori sifat, endi ham hammambop narx faqat Rana Plaza gilamlar do'konida. Tushuninglar valla. Gap yo'q. Endi, ukam, aytishlari mumkin, faqat shunday narsalarni ko'rsatib turibdilar deydi, to'g'rimi? Avang. Bu yoqda ko'rib turganingdek assortimentlarimizni VIP. Hozir, xudo xolasa, uka, sana полный hammasini tushirib berish niyatim bor, lekin o'sha hozir. Klientlarimiz bor-ku, Qashqirlar makoni ko'rib o'tirgandek bo'lib qoladi-da. Serial bo'lib ketadi, uka. Assortiment juda ham Ova. yurtdoshlar. Assortiment, uka. Qara, iber galereya muzey bo'lib turibdi. Birdan ko'rsataman. Assortiment degan VIP, uka. Endi ko'rishing mumkin, uka, hammasi yuqori sifat, ajoyib narx, endi yuqori standartlarga javob beruvchi gilamlar. O'zi Rana Plaza gilamlar do'konida shunday gilam bo'lganmi? Afsuski, yo'q. Bizada faqat sifatli original gilamlar bo'lgan, uka. Endi e'tibor ber. Hammasi gap turgani paket assortiment tozasi. 2025-yilning dizaynlari barchasi, uka. Gap yo'q. Uka, uka. Gilamlarimiz alohida e'tibor bersang bo'ladi. Bundan tashqari ine toza gilamimiz. Buni ham ko'rsang bo'ladi, uka. Bularimiz ham paketda turibdi. Bu yoqda ham yine paketda turibdi. Ko'p gilamiz yine paketda turibdi yine. Ko'rsang bo'ladi. Yine shu gilamlarimizni ham xohlasan yine yayib ham ko'rsataman. Yine shuni yayib beringlar, bolalar. Yine. Yayib bering. Juda ham ochiq цвет ekan, zo'r ekan. Avo, endi yo'q. Ukam, O'zbekiston bo'ylab buni ko'pchilik xalqimiz biladi. Sifatini ham, narxini ham ko'pchilik biladi. O'zi O'zbekiston bo'ylab sotilganda 185 ming so'm, 190 ming so'm o'zlarimiz ham sotdik. Saçaklı, kojalı. Saçaklı, kojalı. Endi, uka, ko'rsang bo'ladi. Hamma yeri original, Sakzavodni original gilami. Gap yo'q. Gilamni orqasini alohida e'tibor berasan. Ko'zalari bor, sachoqlari bor. Endi bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab yo'q narxi qo'yaman, uka. Faqat Rana Plaza gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda, uka. Rana Plaza gilamlar mijozlari, seni kanaling obunachilari uchun 120 ming so'mdan qo'ydim ana, uka. 120 ming so'mdan. 120 ming so'mdan qo'ydim. Og'a, 120 ming so'mdan. %100 javob, uka. 3D variantda fosfor. Aytdim bu ishi jag'im sinib ketsin, javob beraman. Jag'ima javob beraman, uka. Hisob. Narxini ham javob. 120 ming so'mdan. Sifati umuman gap yo'q, yurtdoshlar. Size Xudo xohlasa. Endi, ukam, assortimentni shu yerini ko'rsatdim. Assortimentni ko'rib tursan. Bu yerda ham paket rulonda turibdi, bu yoqdan paket rulonda turibdi. Uka, hozir endi bu videomiz serial bo'lib ketmasin. Pastda ham ajoyib yangiliklarım bor sen uchun. Yur. Gap yo'q. Pastda ham tushiramiz, uka. Birinchi etajga chiqamiz, xudo xohlasa tushamiz, yurtdoshlar, ko'rib kuzatib boraverasizlar. Sizlar uchun eng zamonaviy gilamlar, yurtdoshlar. Assortiment eng muhimi выбор ko'p. O'zingizga yoqqanini bemalol kelib topsanglar bo'ladi, yurtdoshlar. Albatta, uka, Rana Plaza gilamlar do'konidan hali bu dargohimizdan hech kim xafa bo'lib chiqib ketmagan, norizo bo'lmagan. Bunday bo'lmaydi, uka. Endi qarab tur, Rana Plaza gilamlar do'koni mijozlari uchun ajoyibundan bir ne tushiraman, uka. Gap yo'q. Ajoyib скидка ko'rsataman. Ukam, ko'rib turganing hammasi rulon paket bo'lib ketib turibdi yine. Ko'raver, uka. Metraj neng bo'lar? Ava, bularimiz barchasi metraji bo'ladi. Yaqinlar, endi ko'pchilik uylarimiz, uka, avval nestandart solingan, o'zing xabaring, ammo Albatta. O'zing uying ham shunday edi. Nestandart solingan razmeri. Chunki katta solingandan hozir esa ixchamroq deb razmer standartga javob beradigan Ko'zlar ham ko'p bo'ladi hozir. Ava. Uylarni. Ava, endi Rana Plaza gilamlar do'konida ko'z bo'ladimi uyingiz, nestandart razmer bo'ladimi, muammo emas, uka. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Do'shab beramiz. Do'shab beriladi. Xohlasa qolib, xohlasa ochib, xohlasa, короче, nomerani do'shab beramiz. Hisob. Uyine kirgan vaqti bormi, Rana Plaza gilamlarning do'konini oldim eshig'oldan deb maqtanib yuriydi, uka. Bo'lgani. Gap yo'q. Endi gel, uka. Sana ajoyibundan ko'rsataman. Metrajini dim yomoni. Metrajning yomoni deb turibsiz. Ava. Bu real yushundan kiyim tiktirajak bo'lgan giyalmagan. Hisob. Qalinligini qaranglar, yurtdoshlar, buni. Qalinligi 100 ming, uka. Gullarni alohida e'tibor berasan. Rang kollaboratsiyalari ham klassika, ham high-tech dizaynlarni ifodalab turuvchi gilam bo'ladi, uka. Bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab narxi belgilangan 210 ming so'mdan belgilangan, uka. 210 ming so'm. Ava, faqat Rana Plaza gilamlar do'konida, uka, 165 ham demayman. Avang. 155 ham demayman, uka. 155 Ol ham. 150 ham demayman. Xo'p. Yaqinlar bir-bir layklarni bosib, kommentariya yozib qo'yinglar. Men necha so'm baho aytacakman. Ish o'rnini 2 sekund o'tiramiz. 1. 2. Agar fikringizdan o'tgan narx aytadigan bo'lsam, bir layklarni bosib berasizlar. 148 ming so'm qo'ydim, uka. 148 ming so'mdan shu gilamni qo'yib beramiz. Qo'yib berdim, uka. Metrajli. Sifati %100, %1000 qalin. Yurtdoshlar, qalinligini qaranglar. Qalinligi juda ham qalin, yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar. Sizlar uchun metrajli gilam 148 ming so'mdan. Uka, sen uchun нереальный zo'r vazif beraman, sen uchun. Yine qo'limda ko'rib turganlaringiz, yaqinlar. 3 5 13. Avang. Hali O'zbekistonda bo'lmagan Trayektoriya modeli ushaman, uka. Trayektoriya. Trayektoriya sifati e'tibor bersang, фосфорный poliester bo'ladi, ipak bo'ladi. Undan tashqari Eron standartlari bo'yicha, Eron texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqariladi. Bu gilamiz, uka. Shu razmerini yodlaringizga qo'yinglar. Yaqinlar kelgan bir odam uchun berib beraman. Нереал narxda beraman. 200 ming, 190 ming so'm berganmiz. Hozirgi kunda Rana Pasa gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda sen obunachilaring, bizning mijozlarimiz uchun, aka, olana 100 ming so'mdan berdim. 100 ming 100 so'mdan. mingga berdim ana, uka. Og'a, 100 ming so'mdanmi? 100 ming so'mdan beraman. Yurtdoshlar, Javob. 100 ming so'mdan olib kelsangda bo'ladi. Faqat 3'e 5 13 yine yazıp ham qo'yibman, kelasizlar, yaqinlar. 5 13 Ava. Yurtdoshlar. Endi shuni qo'ydim-ku, uka. Gel yana. Al yine shu seli rulon buni. Keladi. Yine ko'rib tursan-ku. Albatta. Seli rulon bor. Rana Pasa gilamlar do'koniga kelasizlar. Hali bunday narxda ololmagansizlar, endi olasizlar. Men qilib beraman shu narsani. 5 kunlik aksiya Rana Pasa gilamlar mijozlari, sen obunachilaring uchun, uka. 200 ming, 220, 210 ming ham sotilgan, uka. Bu Trayektoriya modelimizni Leonardo da Vinci ham uyine döşəşni arzu etgan. İso. Lekin sizlar döşəysizlar, yaqinlar. 5 kunlik aksiyamizda buni sizlarga 100 ming so'mdan qilib beraman. 100 ming Levz ona. so'mdan? Levz javob, uka. Og'a, hozir men o'yladim, кусок ni 100 ming so'mdan qo'yib berdik, shuni кусок ini. Yo'q, uka, bu Rulondan axir- 100 ming so'mdan qo'yasizmi? Bu opasi bu. Bolasi imberi. Endi bolasi bilan opasini ayirib bo'lmaydi, uka. Narxni bir xil aytaman, uka. Iso. Ish кусок ini deb 100 turganim ming al so'mdan, yaxshi. yurtdoshlar, qaranglar, shu gilamimiz 100 ming so'mdan. Xohlasanglar, yana 5 13 bor, yana 3 5 13 bor, xohlasanglar, yana Rulon ham 100 ming uka. so'mdan ikkisi. Indiga Rana Pasa gilamlar do'konida sana bu фосфорный poliester, uka, ko'pchilikka yoqadi. Ava. Shunday фосфорный poliesterni arzonroqi yo'qmi deydi, uchun ham bir ajoyib taklifim bor, uka. Ava. Hali bunaqasi bo'lmagan bo'lmaydi. Faqat Rana Pasak gilamlar do'konida eng bir ajoyib narx beraman, uka. Göstərmən sana, gel. Qara, uka. Bu narsamizni ko'r. Bam Rana Pasak gilamlar do'konini eng original, eng бойдан нокдаун tashiyman degan narx bo'ladi, uka. Gap yo'q. Saturn bilan Tyson'a jang bera olmay qolasan unday vaqti. Nokdaun dedamiz narxni, uka. Bugundan boshlab Rana Pasak gilamlar do'konida 120 ming so'mdan sotilib turgan bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab Rana Pasak gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda sen obunachilaring va bizning mijozlarimiz uchun, uka, 100 ming so'm ham demayman. 100 ming ham emas. 95 ham demayman. Xo'p, Al 85 ham demayman, uka. 85 ham emas. 85 ham demayman, uka. Necha qo'yib berasiz, og'a? Bir like bosib anglar, yaqinlar. Men o'ylagan narxlaringizdan arzon aytadigan bo'lsam, bir like bosib kommentariyada yozib berasizlar. Gap yo'q. 79 ming so'mdan qo'yib berdim, uka. 79 ming so'mdan shu gilamni 79 qo'yib ming so'mdan beramizmi? qo'yib berdim ana, uka. Javob. %100 javob, uka. 79 ming so'mdan, yurtdoshlar, sizlar uchun. Sakran opa gilamlar do'konidan yine. Ko'rib turibsizlar, фосфорный bo'ladi. Фосфорный. High-tech dizaynda eng eksklyuziv zamonaviy gilamimiz. Endi, uka, 100 ming so'mdan. Yaqinda o'zi bilsang bir cheta chiqib keldim. Bir oy yo'qib ketdim bu. Xabaring bor. Bir to'da oyoqning terisini shilib keldim, uka. Yo'q e? Oyoqning шерстяной shubasi bu. Iso, Ya sana göstim-ku. ko'ringlar ya buni, yurtdoshlar. Bu narsa, uka, O'zbekistonniki emas. Asabbatniki emas deydi-ku. Buni yayinlab ollah, ukama, bir shuni bir sifatini bir ko'rsating. Yayinlab. Hop. Bu gilammi, ko'rpami, nima bu? Tuya ko'rpami, nima bu? Og'a, Uka, tuya ko'rpa aytingmi neda bo'ladi? Bozorchilarda bo'ladi bu. Podolyanlik prosyan sotadi ularda. Rana Pasak gilamlar do'konida oyiq terisi bo'ladi, uka, shunday. Inomlar, qaranglar, yurtdoshlar. Yaqinlar, sizlarga buni ajoyib xususiyatlarini aytib beraymi? Ava. Birinchi xususiyati, olib shunday sipalab o'tirsangiz miyangiz dam oladi. Ava. Qo'lingizda og'riq qochadi. Kallangizda og'riq qoladi. Buni ustidan turolmay qolasiz, lekin sho'ri yomon. Bu gilamimiz, xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib bera olamiz. Xudo xohlasa, narxlarni, uka, ver bera borib, любой yerni sochliq kelsin. Ava. Narxga, sifatga javob beraman, uka. Gap yo'q. Endi qarab tur. Bu narsalar, uka, o'zing bilasan, nechik narsa ekanini, sifatini ko'rib turibsan. Endi hozirgi kunda ine o'zim ham bir go'stingni shu narsani, ine, uka, oyog'imni qo'ydim. To'g'rimi? Oyog'ingiz girib yotibdi, tog'a. Sen endi o'zing yechib ko'rma, ine, uka. Yig'ilsa qara. Bo'larmi shunday? İso. Mana axir Arktikada yurgan ayiqlarni ushladim-da, yig'ilmasak o'ynab tutib oldim-da, shunday deb Bunday zatdim. yursangiz ham bo'ladi futbolist. Xohlasang Yamol o'xshab ustida yotib yig'lasan. Ronaldo o'xshab dizingga tashlab yig'ilmaysanmi, uka? Ine. Endi ben o'yin bo'lib ketdi, ukam. Endi narx aytaman sana. Rana Pasak gilamlar do'konida bu mahsulotimiz o'zi O'zbekiston bo'ylab belgilangan narxi 420 ming so'm sotilgan. 420 Uka, internetga kirib ko'rsang ham bo'ladi. Ava. Bu narsani 420 ming so'mdan sotib o'tiribdilar. Endi haqiqat narsani ham ko'rsataman sana, uka. O'zbekiston bo'ylab belgilangan narx biza Rana Pasak gilamlar do'konida 230 ming so'mdan qo'ydim ana. 230 ming so'mdan. Hava. Shu gilamni Qo'ydim. 230 ming so'mdan qo'yib berasizmi? Albatta, qo'yaman, uka. Isob, lekin bir aksiyani zo'rini qo'yib bering endi. Men o'yladim, hozir deng yarim bahosidan ham tushirasiz deb. Hali yarim baho tushirmadingiz, og'a. Men o'yladim, to'g'risi 200 dan kam baho qo'yasiz deb o'yladim, og'a, buni. Uka, sen narxni eshit, shunday deb yig'iladi, narx bo'ladi endi. Qo'ying. Ey. 195 bo'ladi, uka, bugun. 195 ming so'm 195 ketdi. shu gilammi? Bobron qaytmaydi, uka. Isob, yurtdoshlar, buna qaranglar. Xalamini spalningga o'sha, uka. Qalinligini qaranglar, getdina. 195 ming so'mdan. Narx ham yig'ilmacha ko'p ketdi. Isob. Hazat berarding, ha. Oyoqqa qarang, Boburamni oyoq cho'kib ketdi. Yine. Yaqinlar, oyoqni olsangiz bolam o'zine ketib turaveradi bu. Yine gilamimiz Ko'rib turibsizlar bu. Yine o'tirgan yerlaringiz o'zlaringizniki bo'lib qoladi, yaqinlar. Bundan turasizlaringiz ham kelmaydi haqiqatdan. Buni faqat yine videodan yaqinlashtirib ham ko'rsatar, uka. Sifat sifat ekanini gelgan odam, ko'rgan odam biladi. Bu, uka, bu gilamimizdan Vita Studio Erkin jo'ramiz Baku. Ava. Shu do'stimizni uyine döşəb berdik. Ne studiyasına döşəb berdik. Mijozlarni qadrlaydi o'n bolada. Biz ham Rana Pazar gilamlar do'koni mijozlarimizni barchasini qadrlaymiz. Endi, ukam, sen uchun yana bir ajoyib narsa qo'yaman. Eron texnologiyasi bo'yicha ishlangan, Eron dizaynini beruvchi eng yuqori sifatdagi gilamlarni ham ko'rsataman sana. Gel yana bir gilamni ko'rsating, buni keyin ko'rsataman sana. Ko'rib turgan bu gilamingga qara, uka. Ava. Bu Rana Pasak gilamlar do'konini eng zo'r, yaxshi gilamlaridan biri bo'ladi. Yurtdoshlar, qalinligini. Qalinligini ko'r. Gap yo'q qalinligini. Endi bu gilamimiz O'zbekiston bo'ylab, uka, 185, 190 ham sotilib turadi. Ava. Yine. Bugundan boshlab Rana Pasak gilamlar do'konida, uka, 160 ham demayman. 160 ming so'm ham emas. 150 ham demayman. Ey, 140 ham demayman, uka. 140 ham emas. Yo'q. Bugundan boshlab 5 kunlik aksiyamizda Rana Pasak gilamlar do'konini 135 ming so'mdan olib ketaverasizlar, uka. 135 ming so'mdan, yurtdoshlar, shu gilamni olib Sizlar ketsanglar uchun. bo'ladi. Qalinligini umuman gap bo'lishi mumkin emas, yurtdoshlar. Endi gullarni alohida e'tibor beringlar, yaqinlar, birsi birsine o'xshashi mumkin. Assortiment dim ko'p, yaqinlar, barchasi sizlar uchun bo'lib turibdi. Endi Og'abek, bundan tashqari, bedan tashqari arendam gilamimiz bor. Keyin bu gilamimiz ham, uka, men o'zimga yoqadi. Sifati %100 qalin, fosforli polisterli gilam. Yuqorimdagi hammasi ajoyib narxlarga tushib turibdi, uka. Gel endi bundan bir ikki gilamlar ko'rsating sana. Ozdim serial bo'lib ketacak-da bu. Gel, uka. Yine ko'rib turgan barcha gilamlaring razmer bor, muammo yo'q. Aryandagi gilamlarimiz, buyondagi gilamlar bir-birini umuman takrorlamaydi, uka. Seller Ko'rib rulon. turibsan-ku. Asfalt Hammasi emas. seller rulon. Ko'rib turibsizlar, yurtdoshlar. Endi sana ajoyibimdan bir vaj ko'rsataman. Seller rulonni. Yana aytganim, Eron texnologiyasi bo'yicha Eron gullari bilan tikilib jihozlangan. Endi aryandan ko'r, uka, haqiqiy rangini ko'rasan. Yine, yurtdoshlar. Gap yo'q. Seli, rulon ko'rib turgan narsang. Og'an odam achinmaydi. Bu narsani, uka, Gudirsunday bir og'amiz bor. Shu og'amizni uyini ham do'shab bervadik. Yaqinda kelib yana gilam olib ketdi, uka. Gap Endi yo'q. sifati Eron texnologiyasi bo'yicha %100 ipak, fosforli poliester. Va shu kozalari bilan kollaboratsiya etib tikilgan bu gilamimizni O'zbekiston bo'ylab, uka, 200 ming so'm sotilib turibdi. 200 ming so'mdan sotilib 200 ming so'mdan o'zlarimiz ham sotdik. Bu narsamizni Rana Pasa gilamlar do'konida bu gilamimizni 5 kunlik aksiyasida va sen obunachilaring, bizani mijozlarimiz uchun O'zbekistonda bo'lmagan narxda qo'yib beraman. Bu gilamimiz, uka, 155 ming so'mdan qo'ydim. 155 ming so'mdan 155 ming so'm qo'ydim bu. Gilamni. Чистый ipak фосфорный polyester bo'ladi. Endi qara, 155 dan qo'ydim-ku, uka. Yana ham jo'shaman san. Yana qaytib berasizmi? Общий summada qo'lına xayr puli beraman yana. Me. 155 dan ham 155 dan ham arzon tushadi yana. Hisob. Ko'raver. Gap yo'q. Yurtdoshlar, qaranglar, do'nini qaranglar buni. Juda ham chiroyli. Uka, bu Gap yo'q. Narsamiz мягкий обработанный narsa. Bana berib tur buni. Ine, ko'raver. Мягкий обработанный фосфорный polyester ipak, hamma narsa bor. G'ijim degan narsani olmaydi. Sifat yuqori darajada, lyuks mahsulot. Pisandina javob deysiz-ku. Pisandini, sifatini, uka. Qoptollari, yine ko'rib turganingdek, кожаный materiallar ishlangan. Ko'rib turgan narsang, uka, остатки yo кусок narsa emas. Xohlasa bu bor yine, xohlasa yine bu razmeri bor. 3, 3,5, 4 razmera javob, uka. Gap yo'q. Yine yurtdoshlar. To'p beraman, uka. 3, 3,5, 4 razmerlar bor. Enini. Endi sizlar uchun yana ajoyib bir gilamim bor. Leonardo da Vinci'ni uxlab chizib bergan gilamini aksiyaga qo'yib beramiz, uka. Ine. Ine shu gilamni, uka. Ine. Gap yo'q. Sana endi bu gilam yayınla ballamını bir açınla. Endi, uka, sho'rina geldim. Sho'rinani tempni to'xtatmadik, to'g'rimi? Avon. До конца shunday bo'ladi. Yaqinlar. Leonardo da Vinci uxlab yotganda qo'li bilan bilmay chizib qo'ygan naqshdagi, dizayndagi gilamimiz. Фосфорный polyester ipak matodan ishlangan. Sifati %100 qalin, eng zo'r mahsulotlarimizdan biri bo'ladi. 210 ming, 220 ming so'm sotilib turgan narsa edi. Avon. Sotilgan ham, uka. Bugundan boshlab Rana Pasa gilamlar do'konida 5 kunlik aksiyamizda seni mijozlaring, meni mijozlarim, Rana Pasa gilamlar mijozlari va seni kanaling obunachilari uchun, ey ishon, uka, 100 ming so'mdan berib beraman. 100 ming so'mdan berib 100 mingga berasizmi? Javob. Shu gilamni. 100 dan beraman, uka. 100 ming so'mdan. 100 dan. Og'a, bu qalin gilam bu, og'a. Uka, Qarang qalinligini, yurtdoshlar, buni. Uka, bunday narsa olgandan keyin endi kim shtraf bo'ladi olmasa? Ayt. Albatta, oluvchilar olmasa shtraf bo'ladi. Şuradan men endi shtraf, sen shtrafni bo'lding deding, to'g'rimi? Ava. Qo'yib berdimmi, uka? 100 ming Endi so'mdan. Kelib olmasa endi o'zi shtraf bo'ladi. Ey, uka, men videoga chiqish просто так narsa emas-da bu. Videoda haqiqatdan mahsulotni xalqimiz uchun bir chiroyli etib quvontiradigan narxda berish. Endi, ukam, xudo xohlasa, xalqni поддержка si uchun rahmat deb qolaman. Rana Pasa gilamlar mijozlari, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib, bizani qo'llab-quvvatlab turib, like bosib qo'yinglar. Yaqinlar, sizlar uchun to'xtamay izlanishdamiz, yangilik qilish izindamiz. Ukam, поддержка uchun rahmat deyman, alohida rahmat. Albatta. Sababi bizani поддержка etib turibdilar. O'tgan safargi videomizda 10 dana joy namoz va 3 dana gilam qo'yib edik, to'g'rimi? Kommentariya show uchun. Kommentariya shu bizani qo'llab-quvvatlab turgan yaqinlar uchun qo'yib edik. Gap yo'q. Like bosib, kommentariya Like yozib, bosib, kommentariyada kommentariya duo yozib. qilgan yurtdoshlarim uchun подарка lar Albatta. qo'yganmiz. Endi biza shu joy namozlarini berik, yaqinlarimizni bizani namozlarini, duolarini bir eslab qo'ysinlar. Rana Pasa gilamlar do'konini bir duo qilib qo'yasizlar va xudo xohlasa videomizni yakunlaymiz, uka, shu bilan. Yine yurtdoshlar, shunday aksiyalarni qo'yib beramiz. Aksiyamiz faqatgina 5 kun bo'ladi. Assortiment juda ham keng. Bemalol kelaverasizlar, o'zlaringiz istagan, ko'rgan gilamlarni eng arzon baholarda sifatli gilamlarni olib ketsanglar bo'ladi. Uka, Yurtdoshlar, sizlar uchun dim bo'ladi. Dim dalladim, uka, endi. Ke, xudo xohlasa, uka, xalqimiz uchun qo'yilgan narsalarimiz ham, sovg'alarni ham beramizdan topshirib videomizni yakunlaymiz. Bo'lmasa bu videomizni izi qashqarlar makoni bo'lib ketadi. Gap yo'q, lekin assortimentni lekin dim zo'r aytib tashlabsizlar, Bobura. Juda ham zo'r. Haqiqatdan ham mana Bular, uka, eng zo'r barchasi vaqt uchun. Bu barchasi sotilgan mahsulot. Bular yana turgan narsa. Bular нестандартный razmer dedim-ku sana yana aytdim-ku, Og'abek. Нестандартный razmeringni ham do'shab beraman uyingga yine, uka. Hisob. Hali bunaqasi bo'lmagan bo'lmaydi. Esa xudo xolasa bizani qo'llab-quvvatlab kommentariy yozganlarni g'oliblarni aniqlasak, bir piyola choydan keyin xudo xolasa Albatta. Ko'rib kuzatib boraverasiz. Nova, yaqinlar shunday aytamiz. Ukam, xudo xolasa o'tgan safari kommentariyada поддержка мощный bo'lgan, bilasan, 3 dana gilam bilan 10 dana joynamoz qo'ydik. Hammaga rahmat aytamiz, qo'llab Albatta, alohida rahmat barchangizga shu bizani qo'llab-quvvatlab, shu like bosib, o'zingizni qimmatli vaqtlaringizni bizlarga fikr bildirish uchun getirganlar uchun ham alohida rahmat deb qolaman. Yaqinlar ko'rib turganlaringizni ine videosi ine ko'rsangizlar bo'ladi. 8600 kommentariy bo'lgan uka. Gap yo'q. 8600 kommentariy ku. Endi qara va tasodifiy tarzda aniqlaymiz. Yine ko'raverasan. Xudo xolasa выбор случайный. Yine MB'da yine 8600 8700 yine. Gap Ko'rib yo'q. tursan-ku. Albatta. Yine. Qara. 1 2 3 Bismillah. Birinchi joy namozimiz egasi. Tabriklaymiz. 587 like omad omad. Gap yo'q. Maqsad profili. Ko'rib turganingizdek tabriklab qolamiz. Xudo xolasa kelaverasiz. Profil bilan kelasiz. Profil bilan. O'zingizni joy namozingizni olib ketsangiz Albatta, bo'ladi. Xudo xolasa. Ikkinchi joy namozimiz yaqinlar. Bismillah. Otabek Egamberganov tabriklaymiz. Yurakchalarni yuborgan Ine. ekansiz. Ko'rsatib o'tdik shuni ham Otabek Kont bilan Egamberganov. bemalol kelaverasiz xudo Ava, xohlasa. xudo xolasa kutib qolamiz do'konimizda. Uchinchi joy namoz Liza Mustafayeva 832 laykni bosdi. Sog' bo'ling, hammaga buyursin, nasib etsin, nasib qilsa boramiz, Nukusdanmiz debdi. Gap yo'q. Bir dana joy namoz egasi bo'ldingiz. Hammaga omad tilab. Xudo xolasa 4-chi like joy namozimiz. Bismillah. Bobur ukam savdongni bersin deb yozgan Asadbek ekansiz. Nuriddinov. Asadbek Nuriddinov og'amiz Ining. 3 akkaunt bilan kelaverasiz. Asadbek Xudo xohlasa. Nuriddinov sizni kutib qolamiz. 5-chi joy namozimiz yaqinlar. Xaridorlar juda foydali. Xaridorlar uchun juda foydali video bo'libdi. Gap yo'q. Boriga baraka. Ko'rsatuvmi ya? O, Asadbek Nuriddinov. Tabriklaymiz. Yana siz utib oldingiz, ey, gap yo'q. Yo'q, qaytadan bosing. Boshqami ya? Albatta. Shu. Yine az chiqadi. Ha, endi ekan. Madadkorim Allohim. 5 Yine. joy namozimizni g'olibi. 5 joy namozimiz g'olibi tabriklab qolamiz. Xudo xolasa 6 joy namozimiz. Bismillah. Ibadulloh Saliyev Bizlarga bizlarga da nasib nasib etsin. etsin debdi. Xolis ekan niyatingiz. Xudo xolasa do'konimizga kelib olib ketaverasiz. Ini. Ibadulloh Saliyev. Shu profilingiz bilan kelasiz. 7 joy namozimiz yaqinlar. Bahodir Mengaliyev, Mengi Mingliboyev. Ha. Bahodir Mingliboyev. Gap yo'q. Siz ham xudo xolasa yine shu profilning egasi bemalol kelaverasiz. Chaqirmay so'zlaringlar debdi, baqirmay so'zla debdi. Shu top shu gapingiz uchun ham bir dana joy namoz o'tib oldingiz. Gap Do'konimizga kelaverasiz. Kutib qolaman. Именно men o'zim sizga beraman shu gilamni. Iso. Joy namozni. Xudo xolasa 8-chisi Og'abek. Bismillah. Ra'no opamni joylari jannatdan bo'lsin. Sizni topishingizning barakasini bersin, xalqning duosini olib turibsiz, Alloh qo'llab-quvvatlasin. Ey, gap yo'q. Zuli Zuli Guzermanov. Guzermanov deb yozilgan ekan. Zuli Guzermanov. Tabriklaymiz. Menimcha. Ajoyib bir dana joy namozi yutib olsin. 9 joy namozimiz yaqinlar. Bismillah. Munavvar Jumaboyeva ishlaringizga omad deb Omad yozgan deb uchun bir yozgan dana joy ekansiz. namozi yutib oldingiz. Tabriklaymiz. Munavvar Jumaboyeva. Gap yo'q, tabriklab qolamiz. Oxirgi 10 joy namozimizning egasi. Ana. Rustam Hamzayev, assalomu alaykum hammaga. Telefonni ko'tarmayapti-ku deb yozganingiz uchun Avo. bir dana joy namoz yutib oldingiz. Endi u vaqtdagi aksiyamizda telefon ko'targidik bo'lmadi lekin Og'abek. Men O'zingiz прямой yaxshi efir ishladim. Xabaringiz bo'lsa shu vaqtda Avo. kelib прямой efir ishladik. Bizini прямой Klientlar efir juda ham ishlatdik. ko'p. Telefon ko'tarmagan vaqt bahona yo'q. Albatta, hammamiz xizmatda yurdik. Sen so'mka atib ham yurding axir. Albatta, прямой efir Endi etdik. shuni chiqib ketamiz yana uka, yana выбор случайный комментарий endi 3 dana gilamimiz uchun bo'ladi. 3 dana gilamni g'olib Avo. tabriklaymiz. Endi qara, ketdi. Bismillah. Birinchi gilamimiz egasi Johir Azimboyev. Gap yo'q. Tabriklab qolamiz. Bir gilamimizni sovrin egasi bo'ldingiz. Xudo xolasa Tabriklaymiz. Gilam muborak bo'lsin. Tabriklab qolamiz. Ikkinchi gilamimiz yaqinlar. Saxovatingizni Allohim munosib taqdirlasin, savdoyingizni baraversin. Savdoyingiz barvaj bo'lsin. Ha, baravj deb qo'ygan ekan, barvaj bo'lsin debdi. Gap yo'q, yurtdoshlar. Gap yo'q. Tabriklab qolamiz. Xongirey. Omadlar manzili Ey, gap yo'q. Tabriklaymiz. Ag'abek bu nima deydi bu profilini ko'p ko'pdagi. Gap yo'q. Lider nomer 1 hamisha baribir. Gap yo'q. Lider odamlardan bo'la biling. Hangirey. Xudo xolasa 3-gilamimiz yine. Bismillah ketdi. Shamsiddin Kamolov omad deb yozgani uchun bir dana gilam yutib oldingiz. Tabriklaymiz. Ish profil bilan kelaverasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa yaqinlar barchasi shaffof va sof bo'ldi. Rana Pasa gilamlar do'konimizda xudo xolasa aksiyani zo'rlarni faqat sizlar uchun qo'yib turibmiz. Endi bugungi videomizda bizani qo'llab-quvvatlab Bobur va shu videomizga like bosganlar uchun, kommentariyada omad deb yaxshi fikrlarni yozgani uchun, bizani duo qilganlar uchun no'larni qo'yib berasiz, og'a. Endi men sen bana kamerani ber uka. Avon. Gel. Yine. Yura qo'yamiz uka. Karakanı kameranı olib turibmi? Ko'rqani Albatta. olib turibdan gap yana uka. Gap yo'q. Tasading. 10 joy namoz bo'ldi-ku. 10 dana joy namoz. Sen 5, men 5, doğru Ava. İmon ham tasa. 20 dana joy namoz qo'yaman uka. Kommentariya shu uchun. Kommentariya shu uchun yaqinlar faqat sizlar uchun bu. O'z fikrlaringizni bildirib, kommentariyadan chalim ko'p yazsangiz shuncha o'tish imkoni ko'p bo'ladi. Oddiy bir dana omad deb yazsangizlar ham o'tib olish imkoniyatlaringiz bor. Yaqinlar like bosib, ish ukamizni 20 dana qo'llab joy namoz qo'yib beradi. Uka 20 dana joy namoz. Bizani qo'llab-quvvatlab videomizga like bosib kommentariya yozganlar uchun. Ava. Endi uka, xudo xolasa bu safar boshqacha bo'ladi. Ava. 2 dana joy namoz qo'yaman. Ava. Ey, 10 ne 20 dana joy namoz qo'ydik-ku. 2 dana gilam qo'yaman. Ava. Bir dana zo'rundan mashin ko'rik. Ağalarımız utgan arasında utganı bo'lsa keladi, göstərmə beraman. Olib ketadi, xudo xohlasa. Mashin ko'rik uka, mashina tashlab qo'ydik, zo'ridan beraman uni. Gap yo'q. Oddiysi emas. Ina shu lazima javob uka. Gap yo'q. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlaysizlar, likelarni bosasizlar, kommentariyalarni yozasizlar. Ajoyib podarkalar siz uchun bo'ladi. Bizdan uzoqlashmanglar. Xudo xolasa. Albatta. Bugungi aksiyamiz 5 kunlik aksiya bo'ladi. 5 kunlik aksiyada hamma ulgurib qolishiga va yurtdoshlarimizga gilam xarid qilaman deganlarga tashlab qo'yinglar bu videoni. Albatta. Likelarni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozinglar yaqinlar. Haqiqatdan sizlar uchun manfaatli, foydali video bo'ldi. Barchangizni Rana Pasa gilamlar do'konida kutib qolamiz. Ukam sana ham rahmat. Shu xalqning izida soat kechcha bo'lsam kelaverasan sen iching qismini. Albatta. Soat ina 12 dan 16 minut o'tdi. Yaqinlar bunday sizlar uchun xalq xizmatida yuribdi bola. Gap yo'q. Yurtdoshlar, sizlarga shunday manfaatli videolarni yetkazishda davom etamiz. Likelarni ayamaysizlar, sizlarning xizmatlaringizdamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar.